Ko'pdan ko'p odamlar internetda qo'shimcha ish qidirish uchun foydalanishmoqda. Odam savdosi bilan shug'ullanganlar ham internet sahifalari, internet forumlari va chatlari orqali muayyan qurbonlarni faol izlashadi. Qizlarini juda yaxshi shart-sharoitlarni taklif qilib, ofitsiant, tarbiyachi, model sifatida xayoliy ishga joylashtirish bilan jalb qilishi mumkin. Yoki tanishib romantik munosabat ko'rinishini yaratish mumkin va keyinchalik aldashi mumkin. Xiyilalar har xil, lekin natija bir xil. Qurbonlarni ishga yoki seksual harakatga ega bo'lgan xatti-harakatga undashadi. Xavf, popsa va ba'zida jismoniy zo'ravonlik qo'llashadi. Xushyor bo'linglar, ish takliflarini yaxshilab tekshirib ko'ringlar va shubhali takliflarga rozi bo'lmanglar. Qiyin vaziyatga tushmaslik uchun o'zingizni xavfsiz qilib oling. Maslahatlashing, qo'ng'iroq qiling, yozing.